Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz daromad soliq hisobotini imtiyozli shaklini topshirishni o'rganamiz. Buning uchun may soliq ilovasiga kiramiz. Undan yuridik shaxslar uchun kabinetga kirish degan joyiga kuruch orqali kiramiz. O'zimizga kerakli firmani tanlaymiz. Logga kiramiz. Demak, kirganimizdan so'ng endi bu o'sha daromad solig'ini, ijtimoiy soliq hamda daromad soliqqa imtiyozi bor firma, ya'ni IT kompaniya. O'sha IT kompaniyani imtiyozi bilan qo'llashni o'rganamiz. Buning uchun o'sha o'tgan oylik hisobot tortib olinadi va shakllarga kirilib, bu yerdan 111-satrdagi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad soliq hisobotlariga kiriladi. 2025 ga kirilib, berilgan ma'lumotlar to'ldiriladi soliq turiga. Soliq turi hisobotga hisobot 2025 davrga topshirilayotgan oy oktyabr masalan. Demak, endi undan oldingi tortib olingan oyni faylini ochamiz. Fayl chap tomonida fayl degan bo'limida svidaniya degan bo'limidan kirib снять защиту, ya'ni faylni parolini ochib olamiz. 5431. Ya'ni bu o'sha hisobot topshirilgan bo'ladi. O'sha fayl avtomatik kodlanadi. O'shani kodini ochamiz. Kodini ochganimizdan keyin so'ng bunga ichiga o'sha ishlov berishimizga oson bo'ladi. Endi mana ishchilarimiz bor. Ishchilarimiz mana bor, 20 ta ishchimiz bor. O'sha 20 ta ishchimizga ish haqqi yoziladi. Ish haqqi yozilganidan keyin ularni endi va ularni imtiyoz ID raqami bo'limiga, mana bu satrga imtiyozini ID'si yoziladi. U imtiyozning ID'sini qayerdan olamiz? Uni xo'sh, demak, ikkinchi ilova jismoniy shaxslarning soliq solishdan ozod etilgan daromadlar yoyilmasiga kiramiz. Va u yerdan xo'sh, o'sha o'zimizga kerakli bo'lgan normativ huquqiy hujjatni topishimiz kerak. Avvalo, endi bu IT firma bo'lganligi uchun men buni o'sha imtiyozni asosini bilaman. O'sha qaysi hujjat ekanligi. Bu yerdan endi masalan ko'rsatay. Bu yerda mana o'sha imtiyozning asosi qanaqa hujjat? Qonunmi, prezident farmonimi, prezident qarorimi, vazirlar mahkamasi qarorimi, soliq kodeksining qaysidir moddasimi yoki boshqa qonun osti hujjatlarimi? Endi IT firmalarini o'sha imtiyozlari prezident farmoni bilan belgilanadi. Prezident farmoni 5099, ya'ni 30/06/2017-yilda xo'sh, demak 8-banda texnopark rezidentlari bilan tuzilgan mehnat shartnomalari bo'yicha xodimlar tomonidan. Bu imtiyoz 2028-yilning 1-yanvarigacha bo'ladi. Bu imtiyozda daromad solig'i 7,5% tushiriladi va ijtimoiy soliqqa esa hech qanaqa soliq olinmaydi, ya'ni ijtimoiy soliqda 0%. Demak, endi o'sha va endi imtiyoz qo'llanayotgan jismoniy shaxslar soni, ya'ni ishchilar soni kiritiladi va o'sha ishchilarga yozilgan oylik kiritiladi. Endi bu firma hozircha ishlamayotganligi uchun bunga men hali ish haqqi yozmayman. Ish haqqi yozilgani yo'q. Undan oldingi summalar kiritib boriladi. Masalan, o'sha oktyabr oyida 20 ta ishchiga 50 million ish haqqi yozilgan bo'lsa, 50 million yoziladi. 50 million yoziladi va endi
shu yerni o'zida imtiyozni ID'sini ko'rib o'tamiz. Mana imtiyozimizda ID'si 103-848. Bu o'sha har bitta imtiyozimizda asosini asoslantiruvchi hujjatni topib, uni shu yerga qo'ysak, imtiyoz ID'si o'zi avtomatik chiqib keladi va o'sha imtiyoz ID'si biriktiriladigan faylni mana bu qismiga, ya'ni imtiyoz ID raqami degan qismiga qo'yiladi. Mana bu yerga 103-848 mana shu qatorga qo'yiladi va bu qatorga qo'yilganidan keyin fayl saqlanib qilinadi. Faylni o'zingiz topadigan joyga saqlanib qilasiz. Saqlanib qilingandan keyin xo'sh, demak endi oldin birinchi shaklni to'ldirib olamiz. Hisobot davlatchi ishchilar soniga 20 ta qo'yamiz. Endi umumiy o'sha vaqtgacha qancha oylik yozilgan bo'lsa, o'sha oylik yoziladi. Ya'ni bu mana jami hisoblangan mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar degan qismida, ya'ni 11-satrdagi oylik bu yerga yoziladi. Demak, ya'ni 127 million 846 456 846 456 butun 93. Hamda bu yerga esa o'sha hisobot topshirilayotgan oydagi ish haqilari yoziladi. Biz 50 million dedik, to'g'rimi? Hop, 50 million qilib yozib ko'ramiz. Endi o'sha yozilishi kerak, lekin men buni ish haqqi yozganim yo'q. Xo'sh, 0 qilib kiritib o'taman. Bu yerga stavkalar to'liq yozilaveradi. 127 ming. Bu yerga esa umumiy summaning 0.1% kiritiladi. 127 ming 846 butun 46 qilamiz. Endi shundan e'tibor beradigan bo'lsak, biz ligotani, ya'ni soliq imtiyozini qo'llaganimizdan keyin mana bu jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i qismida bizni mana bu umumiy summaga nisbatan solig'imiz kamaydi. Ya'ni 9 millionga aylandi. O'zi 127 millionda 12% 15 million bo'lib turganda, o'shandan mana endi 77 millioniga soliq solinib, ya'ni 7,5%ga 7,5%ga soliq solinib 9 million bo'ldi. 9 million 300 bo'ldi. Endi IT kompaniyani ijtimoiy soliqdan ham imtiyozi bor. Uni ham tanlashimiz kerak. Uni mana men bergan tanlaymiz. Normativ huquq hujjatlarga muvofiq yagona ijtimoiy to'lov hisoblanmaydigan to'lov turlari. Agar sizning ham firmangizni imtiyozi ga ko'ra umuman agar ijtimoiy soliq to'lamaydigan bo'lsa va uni asosi qanaqadir bir normativ huquqiy hujjat bo'lsa, mana bu qismiga kiritiladi. Lekin uni asosi soliq kodeksi bo'ladigan bo'lsa, bu yerga kiritiladi. Lekin pasaytirilgan stavkada ijtimoiy soliq to'laydigan bo'lsa, mana bu 3-qismiga kiritiladi. Endi men bu yerdan o'zimga kerakli bo'lgan imtiyoz tanlab olaman. Demak, prezident farmoni mana 5-xat boshi 2000 ko'ra yagona ijtimoiy to'lovlar to'lashdan ozod etilganligi to'g'risida. Endi bu yerga esa imtiyoz summasi kiritiladi. Ya'ni ish haqqini qancha ish haqqi yozilgan bo'lsa, o'shandan keladigan mana ijtimoiy summaga kiritildi. Va uni ham imtiyozini qo'llaganimdan keyin mana bu ham kamaydi. Demak, imtiyozlar qo'llanganidan keyin fayl tanlang degan bo'limidan o'zimizga kerakli faylni tanlaymiz. Oktyabr. O'zimizga kerakli fayl tanlangandan keyin esa hisobotni jo'natamiz. Agar firmamizning ijaradan tuzilgan ijara shartnomasi jismoniy shaxs bilan tuzilgan bo'lsa,
jismoniy shaxs bilan tuzilgan bo'lsa, uni avvalo mana bu